Assalomu alaykum. Kanalimiz a'zolari, bugun yana men Feruza sizlar bilan birgaman. Bugun yana sizlar bilan ulitkalar haqida gaplashamiz. Azizlarim, bugun ulitkalarimni cho'miltirib oladigan kunim keldi. Mana hozir iliq suvda ulitkalarni cho'miltirib olaman. Yoz kunlarida bilasizlar, ulitkalarni haftada 2 marta cho'miltirsangiz ham yetadi. Bir haftada 2 marta cho'miltirib, mana shu tarzda cho'miltirib, yana o'zini iniga toza ovqatga qo'yishi kerak bo'ladi. Bu litkalarimni mana cho'miltirib olaman. Panterkalarim ancha katta bo'lib qolishdi, juda ham aktiv hammasi. Juda chiroyli. Bularni sotuvga qo'ydim, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Nomerlarim yozilgan. Sotuvda panterkalar o'sha qo'yildi. Mana bemalol olishingiz mumkin. Hammasi aktiv, chiroyli, sinizli, judayam yaxshi. Shu o'rinda sizlarga biror ozroq maslahat berib ketmoqchi edim. Juda ko'p murojaat qilyapsizlar, ulitkalarimni toshlari sinib ketyapti degan gap. Bu oldin ham gapirilgan gap edi. Ya'ni ulitkalaringizni toshini o'zingizlar sindirib qo'yishingiz mumkin. Ya'ni noto'g'ri o'shaganingizdan sinishi mumkin. Mana bu o'sotgan joyi bo'ladi. Mana shu o'sotgan joyini sizlar noto'g'ri o'shashingiz natijasida ulitkalarni toshi sinib qoladi. Yoki shunchalik anaqasini kalsiy smesi yaxshi bermayapsizlar. Kalsiy bermayman, chotdan sinib ketyapti, yubib qolyapti, shu gaplarni gapiryapsizlar. Kalsiy smesi tarkibini bilinglar. Tarkibida nimalar bor? Shu tarkibiga qarab, keyin berishlarni xohlayapman. Magazinni tabletkasidan bermanglar ulitkalarga. Ulitkalar magazinni tabletkasidan yemaydi, kalsiy glukonat yemaydi. Chunki ularga mumkin emas, bu kalsiy hisoblanmaydi. Ulitkalarni kalsiy smesi boshqacha bo'ladi, bilasizlar. Oldingi ko'rsatuvlarimda ham aytib o'tganman. Yana qaytarib o'taman. Rakushinchik degan narsa bor. Zo magazinda sotadi. Xo'p, keyin kalsiy smesga yana tuxum pochog'i ketadi. Mel kerak bo'ladi. Mel ham oddiy mel emas. Doskani mel emas, adashmanglar. Bu qushlarni meli, ya'ni ichida oxigi yo'q, anaqa hisoblanadi. Mel hisoblanadi. Keyin yana anaqa qo'shasizlar. Qovoq urug'i bu g'ijalab ketmasligi uchun. Agar konteynerlarning ichida qurtlar, har xil chinkalar paydo bo'lgan bo'lsa, iloji bo'lsa ulitkalarni tashlab yuboringlar hammasini. Kecha ham 2-3 ta odam so'rashdi. Konteynerlarning ichida naqada qurtlar paydo bo'libdi, o'sha ulitkalarga zararlimi, bitta ulitkam o'lib qopti degan savol bo'ldi. Agar konteynerlarning ichida mayda, tasmasimon yoki har xil qurtlar paydo bo'lgan bo'lsa, tashlab yuboringlar. Ulitkalar qurtlab ketgan hisoblanadi. Iloji bo'lsa unaqa ulitkalarni yuzga ishlatib bo'lmaydi, chunki u lichinka yuzga anaqasi tashiydi, qurt tashiydi. U qaytanga yuzingizga, o'zingizlarni anaqalarga zarar hisoblanadi. Ham ulitkalar tezroq nobud bo'ladi. Shuning uchun asrab, avaylab haftada, hozir yoz kunlarida haftada bir marta o'sha to'rfini almashtirishni maslahat beraman. Yangi to'rf solishinglarni. Har doim konteynerni ichi kunduz kuni toza bo'lsin. Kechqurun ovqat yeyishgandan keyin ertalab albatta tozalab tashlashga harakat qilinglar. Ulardan chiqqan axlatlarni, hamma narsalarni, qolib ketgan narsalarni olib tashlanglar. Och tursa ham faqat suv sepib qo'yinglar. Shundagina ulitkalar chiroyli, uzoq muddat yashaydi. Har kuni bir mahal kalsiy smesi ayamasdan beringlar, chunki har yegan kalsiydan bu sliz chiqaradi. Yeyotgan sabzisidan yoki karomidan, boshqa mevalardan bu sliz chiqarmaydi, faqat suv hisoblanadi. Lekin asosiy foyda shu kalsiy smesida. Chunki kalsiy yegandan keyin o'zidan shu kalsiylarni chiqaradi va sizlarga foydali hisoblanadi ishlatsangiz. Bu panterkalarim sotuvga chiqqan, bemalol murojaat qilsanglar, razmeriga qarab narxlarini keltirib aytib o'taman. Xohlaganingizni dastavka qilib beramiz. Sotuvda kalsiy smesi ham bor, kilosi 75 ming so'mdan. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin.
ham o'litkalarimiz juda ham aktivni. Sizda ham shunaqa yuradi, harakatlanishadi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Iloji bo'lsa, shu o'litkalarni shu o'sayotgan joydan o'shmaslikka harakat qilinglar. Agar shu yerdan sindiraversanglar, o'smay qoladi. Mana bunaqa, sal mana qo'lim sal tegan. Mana shu yerdan sal singan. Lekin mana o'sib to'ldirib ketadi. O'litkalar o'zini o'zi bitirib yuboradi. Agar sinib ketsa, xavotir olmanglar. Agar shu o'litkaga kamroq tegsanglar, kamroq uni zararlasanglar, tezroq o'sib oladi. Ko'proq smes berib tursanglar, tez o'sib o'ziga keladi. Hozir bularni yangi konteynerga ko'chiramiz. Mana yangi konteynerimizni oldik. Bu konteynerimiz 10 litrli konteyner mana. 10 litrli konteynerga ulitkalarimizni ko'chiramiz. Chunki ulitkalar o'sayapti, kattaroq konteynerga o'tkazishimiz kerak, kichkina konteynerdan. Chunki har o'sganda ularga kengroq joy kerak bo'ladi, bir-biriga xalaqit qilmaydi, shunda yaxshi o'sishadi. Bugungi menyumizda, ya'ni sabzi, kaltili sabzi yeyishadi. Oy, tushib ketdi. Shunaqa qo'parib bo'lmaysizlar. Bular bir-birini ustiga chiqib olgan uchun ajratmayapman-da, chunki ajratsam meni toshiga zarar keladi. Mana ko'rdinglar qanaqa qopishib olishgan bular. Sabzini juda ham xush ko'rishadi. Ayniqsa yozda juda ham yaxshi, tez aynamaydi. Kechgacha bemalol maza qilib yeyishadi. Yoki ertalabgacha. Men hozir syomka uchun ertalab ovqatlantiribman. O'zi kechasi ovqatlantirishingiz ma'qul ulitkalarga. Chunki ulitkalar kechasi ko'proq harakatlanadi, kunduzi uxlashadi. Men bularni uyg'otib, hozir syomkaga turg'izdim. Bezovta qildim, endi ovqat berishim kerak. Mana azizlarim, ulitkalarimizni ham joylab oldik. Mana endi konteynerini yopamiz. Ya'ni qopqog'ini yopib qo'yamiz. Albatta suv sepish har kuni bir mahal yoki ikki mahal esdan chiqmasin. Suv sepamiz bularga. Konteynerini mana chetiga sepganman. Qopqog'iga. Qopqog'iga ham sepasizlar. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi azizlarim. Sizlarni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyga yozishingiz mumkin. Agar sotib olmoqchi bo'lsangiz, telefon qilishingiz mumkin. Sotuvda panterkalarimiz bor, axatinlarimiz ham bor. Xayr azizlarim, salomat bo'linglar. Yoqsa like bosinglar, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yinglar. Xayr.